onasi. Şaşırmaysiz şu kelinimizni sarpolarini görmekka. Qarang, adam ikromi bilan, sarposi bilan bugün sizga baxtli, taxtli gelin geldi. Endi arkadaş Türkiye'de demaymiz. Turkmanistonga borganda eshik oldini supurgani, qo'shnilarga ham egilib, egilib uchirgani, har bir ishingizga labbay deb yugurgani, mana sizga hozir javob kelin keldi. Ilohim shu hozir javob kelinni, baxtli, taxtli kelinni kelganligi rost bo'lsin. Gelin ahli xonadon, siz Maya opa, Botir akamiz bilan bir-birga baxtli bo'ling deya biz aytamiz size göz aydınlık. Ha! Ayaklarını üstüne olsun. Maya opa, Maya opa. Birinci geldiniz mi? Evet, zaten bir oğlum var. Zaten bir oğlum var. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın da Maya opa. Bir zat var, Türkmen'de bir zat var da. Eğer Türkmenler, eğer kolmasanız bizden ayırma. Türkmen'de bir zat var. Gelin kaynım, Maya opa. Gelin kaynı toprağından onlamış, doğru mu? Maya opa. Maya opa. Maydamada şu Türkmen'de bizlerde bir gap var da gelin dedi kaynı toprağından onlamış, doğru mu? Siz sayı oldunuz mu? Evet, evet. Xudojon eng bir vefalı gelinlerin biri olsun. Xudojon çağları şu nasip olsa siz qarang, nevere, çevere, inşallah kevere, ondan sonra gene de avralar yap ayağınıza vurgan inşallah nasip olsa. İnşallah nasip olsa. Yaşlar bak olun, taht olun. Yine toyuna hürmetli izleyicilerimiz yaşlar. Yine qarang, qanday to'y qanday gidiyor? Sen yaşlar oturma, sen oturma yaşlar. Bağışla, bağışla. Sen niye oturdunuz lan ki? Hürmet. Hürmet, doğru, hürmet. Yaşlar, yine bir izin baktı olun, tahtı olun. Yine hürmetli toylarınızı ifade yaşlar. Eğer qandaydir bir kutlayacağınız var olsa, mehmonlardan kutlayacağınız var olsa, yani bir düğününüzden çıkar bir padarkadır sovat alıp gelen olsa, gelip adlarınızları yazdırıp bilərsizlər. Ya bana, ya olmasa ya, yine Özbekistan'dan gelen hürmetli apamıza, Hamada apamıza yazdırıp bilərsizlər. Albatta, xonadon ahliga to'ylar muborakbod bo'lsin deya. Rohatoy, kuyov muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin bu to'ylaringiz. Jannat gulzoridek joylaringiz. Orzulab qilgan to'ylaringiz, orzuli to'ylar Maqsud akamizga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kuyov muborak bo'lsin deymiz. Mana bugun shu ertalabdan geldik, yor-yora geldik. Ammalar xizmatda durdilar. Amma keldi, hamma keldi. Amma desa jonim deb turgan, yesa shu to'ylari molim yetmasa jonim deb turgan Zulxumar amma sizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Zamiraxon yangalarimizga to'y muborak bo'lsin. Hajar biya anamıza, Naziraxon analarimiza axtib kelin muborak bo'lsin. Hajar biya anamiz, Naziraxon onamiz uzoq umrlarni ko'rsinlar. Erkam aytgan axtıqlarının sözlerini eşitsinler. Yüz, yüzler yüz, umur yüzlerini görsünler. Hacer Biy anamıza, Nazire anamıza axtık kiyov mübarek olsun. Arzu opa, rahmat. Bakarsa çalar ziydi, bakarsa çalar ziydi. Çalar ziydi. Arzu opa, bir de qarang, siz shunday dediniz ki, siz amma, amma, amma nima dediniz? Amma keldi, hamma keldi. Bizda ham, bizda Turkmenda ham ammam geldi, hamma geldi. Doğru mu? Şunun için ammeler rahmet sizlere. Yine var sizlerden bir yaxshi yaxshi orzular eshitsak, ondan sonra to'ylarimizni davom etsek. Qani bosh sizlar. Sürpriz oldu. Ha. Bunda bir men Narmancan, bitta men muzika qo'yaverasan, sürprizlar varmış. Ama şimdi bekleyeceğim. To'ylar mübarek olsunlar. Ha. O zaman tamam. Onda to'ylar mübarek. Aynen. Bir to'ylar mübarek qiladi, sonra gelin salomına tayyorlanamiz. Ha, sürprizler varmış. Gelin bilan yolumuza. Marhamat. Ha, marhamat. San'atkorlarimiz. Yaşamak olsun Allah'ım. Qara ko'z boy boy, qara ko'z boy boy, qara ko'z gavlari, qara ko'z gavlari, qara ko'z boy boy, qara ko'z boy boy, qara ko'z gavlari, qara ko'z gavlari, qara ko'z boy boy, qara ko'z boy boy, qara ko'z gavlari, qara ko'z gavlari. Soy boyuna, soy boyuna, her günü bir-birinden zor. Soy boyuna, soy boyuna, her günü benden. Soy boyuna, soy boyuna, her günü bir-birinden zor. Soy boyuna, soy boyuna, her günü benden. Tarağım var başımda, gencimlerin kaşında. Tarağım var başımda, gencimlerin kaşında. Gözüm içe yaşında, gözüm içe yaşında. Tarağım var başımda. baba, ey canım nazan baba, ey gülen nazan baba, ey canım nazan baba, narzan narzan baba, cümbon cümbon baba, narzan narzan baba, cümbon cümbon. Akajon qarang qarang mana bu qizcha yaxshi ekan, ko'nglida do'ppisi bor, ko'ngli yaxshi ekan. Akajon qarang qarang mana bu qizcha yaxshi ekan, ko'nglida Berekella, berekella başlar, berekella sazanda. Berekella. Ha toylarınız, mehmonlarimiz ildeşler. Ben yaşta yaşta hırsızçılara azizler. Qarang, qanday bir to'yimiz yaxshi tutan, to'g'rimi? Tomonda ham beganib o'ynab yuribdi böyle. Gülen opamızdan bakalım. Gülen opa, canı sağ olsun. Sağ ol. Şimdi bir Harazm'dan gelen aydınçımız var. Arzu. Arzucan. Canım benim. Sen bir bize bir yaxşı ürgenci bulan. Kivinkadan. Hacer ablamın için bir yaxşı aydın ay. Ama bak Hacer emmiler için bir yaxşı aydın ay. Tamam canım. Hadi öptüm seni. Hadi senden Allah aşırı gibiler yar olsun canım benim. Teşekkürler. Bir de Arzu apa. Tamam. Bir de hürmetli aziz mehmonlar, ildeşler. Bir de Özbekistan'dan gelen hürmetli mehmonimiz, tamadamız, bir aşure, Özbekçe aşure, aşure mi? Arzu apa aşure mi? Ha, Xorazmcha aşure ekanmiş da. Özel bir xizmat edecek. Nasip olsa ova, ovası var mı içinde? Ne yaşlarımız bahtı olun, tahtı olun. Xudojon, Allah sabah versin, yavrum taktırsın. Allah sabah versin, aracı olsan versin, Allah sabah versin, mümkün olsa mol versin diye. Allah'tan yetirsin, ne yetirse. Bir yerini köp görmesin Xudayım. Tanrı'dan yetirsin, ne yetirse. Rızkımız köpmesin Xudayım. Ovadan dünyada, ovadan suyup, ovadan yaşayalım, ovadan gelip. Yan savam çın suyup, orada ne yanıp. Günümüzü kem etmesin Xudayım. Yine toyunun hürmetli aziz mehmonlar, ildeşler. Şu yerden Arzu ablamız. Efendim? Şu Hacer annemizin kız kardeşi var Dilber Hanım. Şeye gidi gelen bayan hanımefendi. Şuna bir söz ver. Tamam. Dilber Hanım. Şurada toyunun. Havan Bekze hanımlarımızdan yine bir tane Seray ne var. Anam. Hepsini Allah yoluna açık etsin. İnşallah. Ve şurada Hacı'ya gidi gelen Dilara, Dilara mı? Dilara mı? Bağışla. Dilber hacımıza söz verelim. Acaba duranıza gelseler, yaşlarımıza, yaştan yaşa arzudur dileklerimle toylarınızı kurtarsalar, eğer mümkün olsa, bakın hacımız geliyor, toy duranıza hacımız geliyor, bir el çaşmalarla, karşılarla hacımızı karşılayalım. Lütfen, hayışlardan hacımızı. Rahmat, gerek olanlar Başla. Işıklarını açalım lütfen. Şef. Selamünaleyküm. Uzaktan yakından geldim. Kardeşlerimiz. Şimdi 2 yaşım baktı oluyor. Bu 2 yaşa uzak ömür, yeni döler, tükenmez rızka versin Allah'ım. Boşkalarınız bilen boşa karın, ömrünüzün ahırına kendi bir yastığa baş koyup, karıp, mürüp, perzentleriniz köp olsun Allah'ım. Nevere, çevere, yevere görmek Allah nasip etsin. Manzura kızım barga yerinde daşlı oradaşı. En sevimli kızlarının yerine ötmek sana Allah'ım nasip etsin. Yerimize, rahata gelinime, oğul bulup gelen olsun, ayaklarımız devletlerde uğraşıp gelen olsun, bahtımız açık olsun, Peygamberimiz kızın bahtından versin Allah'ım. Sizlere uzak uzak ömür diliyorum. Enenize, atamıza vefalı gelin giyen olmak Allah nasip etsin. Yolunuz bulama ak olsun, yoldaşımız Allah olsun. Akıbeti muttakin ve salatü ve selamu ala Resulullah Muhammed'e ve alâhi ve sahibi ecmeîn ve rahmet kerâh. Allah'ım sizlere hemişe yolunuz ak, yoldaşınız Allah olup dillerinizden kelam, gönlünüzden kurban düşmesin. Uzak uzak ömür dilimem. Geç kaçan yollarınıza çözdürmesin Allah'ım sizlere. Şaşırmasın, yanlıştırmasın. Allah'a emanet olun. Bahtlı olun. Rahmet. Yaşlı çay. Rahmat, salomat bo'ling. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Zulhumar amma, to'y muborak bo'lsin, marhamat. Hadiyalari bor kelinimizga. Mən həm şu xalama aytdıqlarına qoşulaman. Mənzura qızımız baxtlı, taxtlı qız olaqlar. Güyümüz bilən qoşa qalsın. Oğlu qızlara köp olsun, baxtlı qızların qırsı olsun. Qızımız qudalarımıza gəlin olsun, güyümüz həm bizə oğul olsun. Maksud Tükan bilən Roxat əmdəyin qarı Xudaycanın bir oğlu iki oldu indi Xudaya şükür. Bizimdən gəlinlər alıb yenə qızlarım köp ölə versin. Baxtlı, taxtlı olmasınlar. Ömrü günləriniz uzun olsun Xudaycanım. Mənzura baxtlı bol qalsan qızım. Xudayım bir ömür gəlsən, özündən köpəli gəlsən Xudaycanım. Bir ömür baxtlı, taxtlı bol qalsınlar. Həmmənizə bu toy mübarək olsun. Həmmənin öyündə şimdin toy olsun. Toylar toy olmaşa versin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Oilamiz ağzından bir kichkina podarkamizni topshiramiz. Kelin xonim qabul qiling. Qarsak olqishlar gelsin. Sizdan eshitamiz. Assalomu alaykum to'yga aziz mehmonlar. Bugun rohat kelib can sağlık bergeçler Xudaycanım. Qo'shganizlar bilan qo'sha qarabraysizlar Xudaycanım. Güler yüz izler solmasın. Həmişə baxtlı olub yaşamaq Allah nəsib etsin. Sənin ailəmizdən podarkamız, qo'shmaqamiz dedik. Rahmat kattakon, rahmat, hadiyalarni qabul qiling. To'ylar muborak bo'lsin. Ko'p rahmat. To'ylar hurmatli mehmonlar, sizlardan bir xohish. Türkmenistanlılar hemmemiz Türkmen. Bir kasa çalalım, bir el çarpalım, bir el çarpalım. Ben duygulanıp gittim ben. Hacapalarımız şimdi bir arzular ayttılar. Hacapalarımız arzular ayttılar. Bir xohishlardan bir el çarpalım. Bir kasa bo'lsin. Endi kelin oyimni onalarini sovg'alarini qabul qilsak, marhamat onajonlari. Reyhan. Manzura kızım, Artur, olmayan oğlum oldu. Min şükür, Allah Taala'ya bugün ötkazganlarga şükür. Hammani shukurlarga yetirmak Allah Taala'ya nasib etsin. Meni birgina kızım baxtli bo'lsin. Allohim baxtini yasatdim, men baxtli yasasam kızım. Dünyada eng baxtli gelin, eng baxtli kuyov bo'lmaysan. Xudoyim, qadam gelin bo'lmaysan. Boshimga shartli yumshoq. Xudoyim qaynonangga, qaynotangga, qayinlaringga hammasına xizmating buyurgay jonim bolam. Xudoyim Arturbek men Xudoyjonim o'g'lim yana o'g'il bo'lib, mudom o'ynab yurgan nasib etgan. Xudoyim o'zingizdan ko'proq aytsa baxtli bo'lgaysizlar. Yaşar baxtli, baxasa sharaziyda. Endi eğlencemize davom etamiz. Viloyatga. Ana endi shu yerda qizlar bor edi, Xorazmcha qo'shiqlarimizni o'ynaymiz deganlar. Kelinglar, marhamat. Davra sizlarniki. Endi hurmatli mehmonlar, yurtdoshlar, hammamizga taklif etamiz. Ana nasib bo'lsa so'ngimizda xizmat etacak opamiz, Arzu opamiz Xorazmdan gelen bir xosatchalar. Bakın, ben bir ömür O'zbekiston bilan Turkmaniston tomodaları ben hiç bir görmegandim ya Xudoga ming qayta shukr. Shuni ham ko'rdim. Salomat bo'ling, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ana hammamiz davlat chaqiramiz, hammamiz davraga. Hamma marhamat. Hamma kalla. Ahoy! Ahoy! Chiqdim bog' yana, bir xo'ja keldi mardona. Aylanib chiqdim bog' yana, bir xo'ja keldi mardona. Ishqimda bo'lib devona, ishqimda bo'lib devona. Men seni alaman dedi, almasam o'laman dedi. Men seni alaman dedi, almasam o'laman dedi. Bor eslatadi bolalik.